ана мен Джохангир Абдурахманов. У мене жизнь такий тут. Очень ярла даражеда юкотлиян севгем кисаса. Marvarit nuqta net super portal. Bugun mazmunma yurak urmoqdadir mazmunsiz. Shu kungacha yashab kelardi orzularim essiz. Endi bu tuyg'ularning qiymati yo'q bir tiyin. Bu ketishda yechil yakun topishi tayin. Yana o'sha gapsiz qizning otasi aytgan rad. Bo'yroq oila obro'li joyga qalomi marat. Doim besh qilgani qilgan o'ylab qizning baxti. Bir chetga suriladi qizning sevgan bilan naqdi. Bechora yosh to'kadi buning bari foydasiz. Otaga qizdan ko'ra obro' e'tibor aziz. Nahotki farzandning tuyg'ulari ya befar qarab besoru hayotini misol xuddi zaharlab baxtli qilaman deb bir umr baxtsizlikka tirab ota onadan baxtli qilish emas mukam talab o'rtada begunoh ikki yurak chekadi qayg'u nahotki shunchalar ham qadrsiz mukam tuyg'u ey tangri www.marvarit.net kamida to'r yil bir-biriga o'rgangan yuraklar shuncha vaqt ichida paydo bo'lgan shirin tilaklar kelajakda shirin hayot va doimo birga niyat qilardi Allohim yetkazgin o'sha kunga ne bo'lsa ham vaqtga yetgin endi mayli mensiz chin yurakdan qilingan orzular barbotdir esiz ikki kun qoldi to'yingga keyin seni yo'qotaman keyin esa o'zim ham quyosh singari botaman orzularga yetishimizga bo'ldilar qarshi o'zga bag'rida ko'rganimdan ko'r bo'lganim yaxshi oxirgacha kurashurmadim baxtimiz uchun baxtsizlik orqasidan topilgan baxt kerak kim uchun o'zingni ayblab qiynama befoydadir ko'z yosh taqdir sinovlariga tayyor bo'l bergin bardosh mayli bir kun kelib baxtga yetamiz fazolarda muhabbat qasrini birga quramiz orzularda